Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishlog'i Agroseries do'konimizdan keldi. 9-10 kuchli gustanishni so'ragandilar. Mana 9-10 kuchli gustanishni apparatlarimizdan ham keldi. Faqatgina agalar soni cheklangan 2 dona qoldi xolos. Ulgib qolasizlar. Optim narxlarda chiqarib qo'ydik. Narxlar $720'dan qilib beramiz akalar. Ozmoz kami bor. Agar pastda obuna podpiska tugmasini bitta bostirib keladigan bo'lsalar, $20 skidka qilib turib $700'ga berib olamiz akalar. Faqatgina aytib o'tdim, soni cheklangan, 2 dona qoldi xolos. Xo'p, motorlari 100 mana bu to'zdan ko'rdi. 177 motorlarda akalar. Kelganlaringda xuddi shu motorlarga qarab olasiz. 9-10 kuchli 177 motorlarda bo'ladi. Quvvatlari juda ham baquvvat bo'ladi. Oldingi partiyalarda ko'proq 7-10 kuchli olib kelatdi. Bu safar akalar o'zlarining xohlaganda 9-10 kuchli so'rayapsizlar ko'proq. Shuning uchun 9-10 kuchligini olib keldik. Motorlarni bitta ishlashlarini ko'rsatadigan bo'lsak, motorlarni baklari akalar 5 litrli bo'ladi. Benzinaviy varianti bo'ladi. Cherez remen orqali harakat oladi. Yon tomondagi remenlari ikki qatorli qalin remenlardan tashalgan bo'ladi. Sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas akalar. Xo'p, rasxodlariga keladigan bo'lsak, rasxodiga 7-800 gramni nagruzka holatida akalar, rasa qiynalgan holatda 7-800 gram bo'lmasa 600 gram bo'lsa nagruzkada rasxod qilib beradi. Xo'p, bu gustanishniyimiz akalar kulturatsiya, rang, pulug-mulug'larga juda ham zo'r aytib beryapti. Ko'pchilik obunachilarimiz sepini uzunligini so'rayapti. Akalar, sepi eniga 18 santimetr bo'ladi xolos. Bu degani akalar ekinlarni ichiga bemalol tushadi. Piyozlarga ham, kartoshkalarga ham, pomidor, botir, hammasini pishirasiz, ichiga bemalol tushadi va orqa tomonidagi mana chizilchasini ko'ryapsizlar, mana chizillari bemalol grupkalarga o'zgarib kirib chiqib razmer bo'ladi. Bemalol kultivatsiya qilib ishlatsangiz bo'ladi. Juda ham zo'r texnika. Yuvilgan yumshoq yoki qattiq bo'lsa ham botib qolib, buksa yot olib qolmaydi. Shu tomonlama ham juda ham zo'r qilib ishlangan. Chizillarini qilib bo'lgandan keyin akalar ochish arig'ini ochish uchun mana bu ocharlargacha bor. Komplektda beramiz ularni ham. Ocharlar ham universal ocharlar, legrovkalari bo'ladi. Tevaga pastga chuqurroq sayozroq qilib olsalaring bo'ladi. Bundan tashqari yana komplektdagilar pulug beramiz. Pulug ham universal pulug mana. Ham o'rtaga teks qilib oladigan bo'lsalar, vum torsa bo'ladi. Ham yonga buni bitta so'raydigan bo'lsak, mana ko'ringlar akalar. Pulug qilib ishlatsa bo'ladi. Pulugini tevaga pastga yonga ham bemalol aylanadi akalar. Mana yonlarga ham mana buni chiqaradigan bo'lsam, pulug yonga ham ketaveradi. Pulug yonida ham ishlasa bo'laveradi akalar. Juda ham universal qilib ishlangan. Nasadkalar aytib o'tgandek akalar, pulugini beraman, gustanishni beraman. Ochari bor va ko'rsatgan chizilcham bor $720'ga. Aytib o'tgandim, $20 $250,000 o'zimiz bilan qatib ketsin deganlarga pastda obuna podpiska tugmasi bor, bitta bosib turib bittadan layk turasizlarda $250,000 yana o'zlari bilan qatib ketishi mumkin. Aytib o'tgandim, ikki xili keldi. 7-6 kuchligini ko'proq olib kelib sotyapsak, klientlarimiz o'zlaring so'radilar, ukam baqotroq bo'lsa yaxshiroq bo'ladi deganlar uchun endi yuklarimizni xudo xolisi 9 talilarni aytganmiz ko'p, biroq 9 talik keladi. Sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Bitta ishlash prinsipini ham ko'rsatadigan bo'lsak, motorni tushuntirib o'tdim. Zavodni orqali harakat oladi va yana bitta e'tibor berib qo'yadigan joyi, bunaqa qo'shimcha filtrlargacha ham qo'ydiroq olib kelganmiz. Bu ham hozirgi O'zbekistonda benzinlar juda ham zo'r maqsadligini hisobiga ikkitadan filtrlari bor. Bu degani bakda o'zini ichida bitta filtri bor akalar. O pastda turibdi ko'rgan bo'lsalaring. Va cherez betda yana bitta filtr turibdi. Bu degani benzinni o'zi ikkita filtrdan o'tib, keyin karburatorga tushadi. Bu degani karburator akalar ancha-muncha ish berib qolmaydi. Shu ham shu tomonlama ham, bu ham sizlar uchun qulaylik. Keyin rollarni bemalol tevaga, pastga, legrovka qilsalaring bo'laveradi. Skorslari mana akalar, hech qanaqa splen-miplenlari bo'lmaydi. Bemalol skorsga bitib turasizlarda. Bu tomondagi gazni bosadigan bo'lsalaring, gusini ishlaymiz, oldiga harakatlanadi. Buni ko'proq dehqon akalarimiz o'zi tushunyapti. Kultivatsiya bilan pulug va ocharlarga juda ham zo'r ish beradi. Bu matobloylarimizdan ham ko'ra ko'proq effekt beradi. Sababi bir dona agatijiga tushishi bo'ladi akalar. Xo'p, buni xohlasalaring benzinli varianti, salarkali variantini xohlaganlar uchun ichkari tomonimizda salarkali variantlari ham bor. Uni ham hozir bitta ko'rsataman, keyin ularni ham to'liqroq obzorini xohlaganlarga pastda kanalimizga bitta o'tasizlarda ko'rsalaring, ularni ham to'liq-to'liq obzorlarini qilib ko'rsatib qo'yganmiz akalar. Salarkalik suvli varianti. Bu degani issiq kunlarda ham qizib ketmaydi, o'zini o'zi sovutadi, suv axlajdan ham. Bunisi bo'lsa salarkalik ventilyatorli bo'ladi, suv axlajdan bo'lmaydi, просто salarka motorli bo'ladi. Akalar, hamma nima turlaridan bor. Undan tashqari zapchas tomonlama bitta muammosi yo'pti, ko'rib ko'radigan joy akalar. Hamma zapchaslari o'zimizda bo'ladi. Manzil aytaman, manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i Agroseries do'koni bo'ladi akalar. Matabloylarni ham optim joyi bo'ladi. Matabloydan xohlagan turlaringni topishinglar mumkin. Matabloylar uchun persepchalar, hamma agregatlarni topishinglar mumkin. Va pokupka xohlaganlarga pokupka holda ham olib chiqib qo'yilgan. Kimga nechta kerak bo'lsa, bor qilib beramiz.
manzil bitta katta yo'l bo'yidan tushuntiradigan bo'lsa. Xo'p, bu yoq tomon kela, to'g'rimiz Farg'onadan kelaveramiz. Bu yoq tomon avvalga kirib ketaverish, to'g'rimiz avval texnikum turib parasti. Bizni do'konimiz bo'ladi. Akala Gülsün işte yolcup kaladığın cahilegin. 7 alt kişiliğine körgen bozulayın. 710 dolar, 690 dolardan sat gelmiş. Kutlu şanlı böyle yok hazır. 9 alt kişiliği böyle yaptı. Ölcup kaladığın cahil. Etken de 720 dolar bakarsa dükkanımızda yetilediğini. Yani. Hopsiyle keli harit kaladığın bozulayın. Pasta abone patlisi düğmesini bitti bastır. Bitti tane like turası da kaptırır. 250 metri bozulayın. Katip kitabı bu dünyanın. 720 dolarlığın narsanı 700 dolarlığa harit kalışıyla mümkün. Etibarlayın için rahmet. Video yokken bozulayın. Bitti tane like.